Bugün Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Kun tartibidan bugun ham bir qator qonun loyihalari o'rin oldi. Jumladan endilikda bolalar ombudsmanini saylash tartibi joriy etilishi mumkin. Shu bilan birga yalpi majlisda respublikamizning chekka hududlarida internet masalasi ham deputatlarning bir necha e'tirozlariga sabab bo'lgan. Xo'sh, yana qanday masalalar muhokama qilindi? Batafsil hamkasbimiz Sayyodbek Qurbonov lavhasida so'z boradi. Endilikda mamlakatimizning chekka hududlariga ham internet yetib borishi mumkin. Bugun aynan ushbu qonun loyihasi yalpi majlisda muhokama qilindi. Deputat Doniyor G'aniyevning ta'kidlashicha, respublikamizda mobil aloqa qamrovi 90% yetkazilgan. Ammo shunga qaramasdan ba'zi qishloqlar va tog'li hududlarga mobil aloqa va internet umuman yetib bormagan. Aynan mana shu yo'ldosh aloqa tarmoqlaridan foydalangan holda, demak, aholimizga ayniqsa chekka hududlarda sifatli internet deymizmi, boshqa turdagi aloqa xizmatlarini yetkazishda bir tijoriy xizmatlar yo'lga qo'yilishiga xizmat qiladigan umiddamiz. Buni qabul qilgan qonunimiz oqibatida o'sha shu Sputnik orqali internetimiz tarmoqlari respublika bo'yicha kengayishini kutyapmiz va tezlik va sifat o'sha shu hamma foydalanuvchilarga imkoniyat beradi. Ushbu qonun loyihasidagi bir qator tushunarsiz holatlarga deputatlar qonun tashabbuskorlaridan izoh so'radi. O'zbek Telekom buni olib kirib keyin tarqatadimi yoki shu mobil aloqa kompaniyalari ham buni olib kirish mumkinmi o'zini alohida shu yo'ldosh aloqalarini? Ya'ni o'sha qurilmani qonuniy yuridik shaxs, mana shu litsenziyaga ega yuridik shaxs olib kirib o'rnatib, xalqaro demak, yo'ldosh aloqaga bizniki bo'lsin, xoh u Amerikaniki bo'lsin, xoh xususiy qanaqadir SpaceX tiki bo'lsin, ularni yo'ldosh aloqasiga bog'langan holda O'zbekiston ichida demak, xizmat ko'rsatish huquqi paydo bo'lyapti. Amalda qanaqa edi? Afsuski, amalda birorta ham bunaqa narsa yo'q edi. Bu faqatgina bizda o'sha huquq tartibot idoralari tomonidan harbiy maqsadlarda foydalanilardi xolos. Xalq vakillarining qizg'in muhokamalaridan so'ng qonun loyihasi qabul qilindi. Shundan so'ng bir guruh deputatlar tomonidan qonunchilik tashabbus huquqi asosida ishlab chiqilgan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining bolalar huquqlari bo'yicha vakili bolalar ombudsmani to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Endilikda bolalar ombudsmanini saylash tartibi joriy etilishi mumkin. Keyingi paytlarda aynan jamiyatimizda uchrayotgan ayrim bolalarni bir hayoti bilan bog'liq, ularning huquqlari bilan bog'liq ayrim bir noxush holatlar yuzaga kelyaptiki, ushbu qonun loyihasini qabul qilinishi yuqoridagi o'sha noxush holatlarni bartaraf etishda bir alohida bir muhim omil sifatida xizmat qiladi. Sayyodbek Qurbonov, Bahodir Abdullayev, Husniddin Ibragimov ovozi informatsion dastur uchun.